Mana qovunlar shirinligini, voy dali. Dada, bitta qovun abring desa qovun yegim kelyapti-da. Bacham, ana sherim haymi? Bir urma tamom bo'lasan hozir. Maynamga chiqma ko'p, hay? 5-6 yildagi akangni to'y qilamiz, ana o'sha to'yda yeysan qovunni. Hozir to'yga pul yig'ishimiz kerak, hay? Dada, mana birinchi oyligimni ham oldim. Katta akamni ham uylantirdik. Agar iloji bo'lsa, xo'p desangiz, mana shu puldan ikkitaginasini olib, bir donagina qovun yesam maylimi, dada? Rosa yegim kelyapti-da. Yomon bir teshik tomoq bola bo'lding. Hey, katta akangni uylantirgan bo'lsak, kichkina akangni ham uylantirishimiz kerak-ku. 6 yil ana mana degancha kelib qoladi. Pulni ber qol. Mang. Dada, men keldim. O'g'lim. Jon dadam, mehribon dadam. Dada, mana 5 yil Rossiyada ishlab keldim. Shuncha pul jo'natdim. Katta akamga katta to'y qildik. Kichkina akamga undan ham katta to'y qildik. Endi iltimos, bir donagina qovunga pul bering, bitta qovun yeyin, dada. San bacha bir qavunga to'ymading-da. San bo'lding, qavun bo'ldi. Hali bir marta ham qovun avirmadingiz-ku, dada. Qovun yemadik hali. Hamsoyamiz Abdurasul bor-ku, 800 kishilik to'y qilibdi. Biz sanagini 1000 kishilik qilamiz, hay? Zo'r bo'ladi. Bu safargi to'yimizga bir dona kam odam ayting, 999 ta ayting. Shu bitta qovun yeylik, dada. Och o'tirsang o'tirasan, lekin bizani to'y mahallada bitta bo'lishi kerak, haymi? To'yga pul yig'ishimiz kerak. Oldinga tushak kirra. Iya, biza shu ekanda bu 10 yil kuchukda ishlaysan, yemaysan, ichmaysan, pulni yig'asan, to'y qilasan, hammasini bir kunda chachasan, sarflaysan, keyin o'tirasan. Bunday qilib, Dadajon, mana to'ylarni qildik, uylarni soldik. Bittagina qovunga pul berib ketmang, armon bo'lib qolmasin, odam bu qovun yeylik, dada. Bolam, sen ham qiynalib ketding. Mayli. Senga ham bitta qovlab beray. Iya, qo'lingiz qaltiramasdi, dada. Voy dadajon, tabriklayman. Qaynoga o'g'illi bo'ldingiz. Uring! Молодец! Oh, billah. Dada, men borib qovun olib kelay bo'lmasa. Mana. Ana endi o'g'ling to'yiga pul yig'amiz.